चोरी नहीं की है तेरे संग यारा चोरा चोरी नहीं की है Dilrabo raqs ansambli hamda ishtirokchimiz Muattar Oydinbekovaga alohida guldiras qarsagilar. Xo'sh, mashhur aktrisalardan biri, Bollywood yulduzlaridan biri Priti Zinta obrazini hozir birgalikda tomosha qildik va aynan fikrlarni ustoz sizdan boshlaymiz. Menga ma'qul. Birinchidan juda chiroyli libos tikilgan menimcha. Juda ayniqsa chiroqda hakikaten ham şu xuddi filmni parçası de ben gördüm. Bana asosiy diqqatim şu qizchamizda bo'ldi. Nomer to'g'ri tanlangan juda ham. Bana bu hozir qizimizdagi ham yaxshi tanlangan. Yana shuni ta'kidlash kerak. Endi bilmadim raqs ustalari yonimda o'tiribdilar. Raqs menimcha menga ma'qul. Aha. Menga ma'qul, menga ma'qul. Shu eng muhimi ruhiyatda qizimiz, ijrochi qizimiz ruhiyatda. O'sha rolni ruhiyatida deb o'ylayman. Rahmat. Rahmat ustoz fikrlaringiz uchun. Timur aka, keyingi fikrni sizdan eshitmoqchiman. Muattar Oydinbekova по сравнению с предыдущими своими показами в прошлых программах сегодня очень выросла. Номер был интересным, правильно, грамотно выстроенным. Была солистка, как здесь уже сказали. Все было очень выдержано именно в стиле индийского кинематографа. Спасибо. Рахмат, Тимур ака. Мухаббат апа, сізді фікріңіз қанаға президент образы үшін? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Рахмат қаттакон, Муаттар. Мен ұстаздарымның хамма фікріге қосыламын. Lekin bilasizmi, menga bitta narsa yetmadi. Ana, ana shu narsa kerak. Ha, nima yetmadi ekan? Endi bu mani shaxsiy o'zimni fikrim, menga prezidentani ko'zlari yetmadi. Lekin muhabbat prezidentani kechirasan, sani fikring bo'lmoqchiman. Sani o'zing menimcha prezidentani unchalik chuqur tomosha qilmagansan. Yo'q. Muhabbat deb tomosha qilmadan, sen prezidentani gaplaringdan bilib. Ты сама не её хорошо не выучила. Именно президенту, а не её. Yo'q, men aynan prezident obraziga murojaat qilyapman. Sababi prezidentani men juda ko'zlarini bilaman. De qanaqa dumaloqligini, har qanaqa sharoitda prezidentani ko'zlari uni prezident qilganini bilaman. Lekin aktyorlik mahorati tomoningizga qolgan bundan oldingi ishtiroklaringizga qaraganda bugun aktyorlik mahoratingiz ancha rivojlanganini men sezdim. Rahmat, Muhabbat apa. Xo'sh, Zuhra apa. Assalomu alaykum. Mikrofonni bir olingchi. Bu qizimizga ko'zini to'g'ri aytdi. Ko'zini pritizintani ko'zini ko'rmayapman. Pritizinta katta-katta ko'z bilan tug'ilgan. Bu qizimiz ichida ko'zi bilan yaxshi o'ynab beryapti. Materialda yashayapti. Faqat ko'zi o'zi anaqa kichkina. Mana shu jismonan kichkina. To'g'ri. Aynan mana shunda ham aktyorlik mahorati. Misol uchun mana to'xta. Aktyorlik mahorati emas. Aktyorlik mahorati juda ham yaxshi bo'libdi. Chunki bizga qo'shilaman, to'g'ri. O'zim aytib o'tdim. Aktyorlik mahorati juda ham yaxshi o'ynalyapti. Ko'zga pretenziya qilganing pretenziyantani tabiatan ko'zi katta. Bu ko'zi bilan tuvat imenni aktyorlik mahorati bo'yicha. To'g'ri. Ko'zi bilan to'g'ri ishladi bu qiz. Zuhra aka, Ashaddiy muxlisimisiz deyman-da pretenziyantani. Juda ham yaxshi ko'raman. Aktyorlik mahoratiga hozir minus qilyapsa, aktyorlik mahorati
Yap başkalardan bunda kubrak plus var idi. Ana endi bugundan boshlab aktyor ko'rsatuvi haqiqiy shouga aylandi. Zuhra opa, umumiy olib qaraganda sizga ma'qul demak. Menga ma'qul, prezidentani ko'rdim. Demak, davom etamiz Gulchehra opa fikrlaringiz. Qizimizga rahmat deyman. Juda ham sahnada yengil ijro qildingiz, harakatlaringiz o'zingizga yarashib turibdi. Bu kino aktyorlari juda ham professional aktyorlarki, har bir qo'shiqda ular ham kuladilar, ham yig'latadilar, ham raqsga tushadilar, ham qo'shiq aytadilar. Shuning uchun har birini bitta qilib ijro etish juda ham qiyin. Hattoki bizni ba'zi bir professional aktyorlarimiz ham sizdagi o'yinga bera olmaydi. Agar ko'rsak deb sizni yoshingizda biz ham juda ham havas qilganmiz. O'zim ham yoshligimdan hind kino filmlarini ko'rib, tomosha qilib, yaxshi ko'rib, Vashington Malaga juda ham havasim kelib, xudo xolasa katta bo'lsam, men ham shu Hindistonga boraman, hind kino aktrisasi bo'lib ijro etaman degan orzular bilan yashar edim. Sizga katta rahmat, ustozingizga rahmat, hamda kiyimlaringiz ham o'zingizga juda ham yarashgan. Hatta harakatlar, raqslar juda chiroyli chiqqan. Rahmat ustoz. Rahmat. Sog' bo'ling. Endi erkalanmasdan ehtiyot bo'lib joyingizni egallab olishingiz mumkin. Diyorbek Bekjonov. Diyorbek Bekjonov. Uyalmaysizmi? Ha, juri ko'pligidan o'rtoqli, juri ko'pligidan hattoki ikkinchi marta. Fikrlar faqat yaxshi bo'lganiga adashtirib ham qo'ydik mana. Marhamat Aleksandr Bekjonov fikrlaringiz. Kelib adashtirgan odamini qarang. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom qizim. Bu yerda urush janjal bo'layotgandan ko'payib ketganini sezmayapsanmi? O'zi sizlar xato qilgansizlar. Bitta ayolning orasiga bitta erkak, bitta ayolning orasiga yana bitta erkak qo'ysangizlar. Unda qizig'i bo'lmas. Hozir bu turishda aktyor ko'rsatuvi bo'lmas. Yo, aktyor bo'ladi. Zato urush ham bo'lmaydi-da. Hozir urush janjal. Yo, yo, bu urush, urush deb qaramaysizlar. Bu ijodiy bahs o'rtoq. Ey, otang gapiryapti, jim tur. Obbola. Iya. Lekin bin bor uzr, men sahnadaman, boshlovchiligimni qilishim kerak. Otangga tik boqma, iymoning saqla deydi-ku. Marhamat fikrlar. Men alohida bu chiqishga rahmat aytgan yonida yurgan ukamizga, o'g'limizga ham rahmat demoqchiman. Shu yigit birgalikda hali biz originalni ko'rdik-ku. Nuqta vergilgacha opti. Hali qarashlari, qiliqlari, bu mana Hindiston bu. Hindistonni kinolari mana shu bilan ajralib turadi-da. Shuning uchun men nafaqat bu qizimizga, yonida yordam bergan o'g'limizga ham katta rahmat demoqchiman. Rahmat ustoz. Rahmat. Menimcha hamma hakamlarimiz fikr bildirib bo'ldi. Qop ketmadi hech kim bo'ldi. Demak, o'z joyingizni egallab olishingiz mumkin. Mana azizlar, ko'rib turganingizdek Bollywood sonimizni ham eson omon o'tkazib oldik. Bu sonimiz juda ham katta shov-shuvlarga, ayniqsa bahs munozaralarga boy son bo'ldi. Pretty Zinta obrazi Zuhra Soliy va hamda Muhabbat opa o'rtasida katta bahs munozara bo'ldi. Bu obrazni menga tavsiya qilgan insonga kattakon rahmat aytaman. Hamda O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat instituti Farg'ona filiali talabalariga va ustozlarimga ham kattakon rahmat aytaman. Dilrabo raqs ansambli. Meni qancha injiqliklarimga qaramasdan, men aytgandek qilib postanovka qilib berdi raqslarini. Ularga ham kattakon rahmat aytaman.